Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Aziz ve süyümlük Şarkı Türkistanlık qarindaşlarım. Hammalarga Allah'ın güzel salamları olsun. Bugün qaralsız alda yana uçuruşqa nesip qıptı Allah. Allah'a hamdlar olsun. Bu tuyuqsuz huzurunlarga çıkıp kelişimga bazı yaqinqi ahvollar sebep oldu. Ve bu sebepten çıkıp kaldım ve bu münasebetler bilen biraz mavzudan chetnep gitişim mümkün. Bu yakın ahvollar, münasebetlik ahvollarni tilga olish uchun. Ko'rayotganinglardek mavzumuz bodaqchilikning taraqqiyoti podaqchilikmi yoki tersimi? Ters degan ta'tiri degan gap-ku. Yoki buning ta'tirimi. Podaqchilikdan boshlanib bodaqchilik kelib chiqamdi yoki. Yoki bodaqchilikning taraqqiyoti podaqchilikqa boramdi. Degandek bir gap yani. Keyingi chog'larda bir kayfiyat yoki bir turlik ajoyib xohishga diqqat qilib qoldim. Buni nerede diqqat qilamiz? Shu torlarda, ommaviy matbuotlarda. Bu nima xohish? Bu bir turlik bodaqchilik. Bodaqchilik deganda bilasizlar, qarindoshlar, menga uruq qo'yni yoki kalini, har qanday bir uruq molni samirtib bozorga selish degan gap-ku. Yani sosyal matbuotlarda ko'riladigan bundaq bodaqchilik bo'lsa, birlarini o'zida yo'q sifatlar bilan pudab ishirish, padazlab bozorga selish. Qahramon yoki lider nomzodi yaratish urinishlaridir. Yoki o'zida shundaq sifatlarning bixlari ya bo'lmasa bilinar, bilinmas iznasi bo'lganlarni lopa aynakda cho'ngaytib ko'rsatish urinishlaridir. Deyilishi mumkin. Sana nima ziyni? Haqni maqtasa, sen nima ish qiltiramay qilsa, ichi yomon. Bir qarashqa bu so'z to'g'ri. Mana nima? Lekin bu ichimning yomonligidanmi emas. Podaqchilarmi ichining yaxshiligidan shunday qilmayotganligini bilganligimiz uchundir. Ya'ni g'arazlik holda bizga mashhur yaratish, ulgi tiklash urinishlaridir. Balkim bunga bir necha misol versam, texmi to'g'ri bo'lar yoki texmi yorqin bo'lar deb o'ylayman. Birisi, misolning birisi. Mushu yaqinlarda qazo qilgan Ozod Qosim haqidagi bodaqchilik bo'lib, bodaqchilikni ko'proq ishlatayman, podaqchilik beksat gap ekan. Uningda yo'q sifatlar bilan ko'kka ko'tarildi. Chet elda Ozod Qosimni tunuydiganlarning mendan mukoniraqi bo'lmasi kerak. Hamma bodaqchilar bek bo'lsa 10 yillik tunishdir. Ammo men bu zotni 1993-yildan beri tanıyman. O maqtuvchilar deganda dunyo adabiyotida ishlaganmi emas. Adabiy tarjimalar jurnalida ishlagan. Ma bodaydiganlar sal bilib berib turaq bodanglar. Gerçi bunun ancha cho'ng farqi bo'lmasimi? Uçur to'g'ri bo'lsin deyman. 93-yil tunishqa. 94-yilda xizmatni tashlab Bishkekda dukkan ochgan bu kishi. Bishkek Tor bozorida.
nima Turbazada. Turbazada dükkan açқан. Men 94-yılı yazda Bishkek'e çıkıp 95-yılının yazgıcı tutum. Bu jarayonda her daim uçuruşup ba'zida baka avlab qalsak bizden yerimden paranlaşıp bildigidek oldu. Bodaqçılar bu zatni qurolliq inqilobda tunji bo'lib tashabbus qilguvchi sifatida ko'tarib chiqishdi. Bu hal mening haqiqatan qo'shqimni esdi. Chunki mening bundan 24 yil avval yozib va nashr qilgan kitoblarimda atalmış teşliqchilik qattiq masxir qilinishi bilan Xitoy deb atalgan bu yüzü eşek derisidek milletning qandaqdir tarixiy dalillar o'tmishda mustaqil davlat bo'lganligimiz haqidagi sonsiz faktlardan yüzü qizirib ketib qolmaydiganligi. Uning tumshug'iga urib chiqarishdan boshqa yo'l yo'qligi ilgari suriladi. Lekin ömür boyu kitap o'qib bakmaydigan bilim egillari, ustozlar, olimlar o'qimaganliklari uchun g'aflatda qolganmidi? Şunu qurolliq inqilob deganni tunji qitim mush kishining og'zidan anglagach shundan xato qilyotgandigandi. Ammo bundaqma emasdek turdi. Chunki xuddi tamsilda aytilgan kitap yüklengen eshak degandek ba'zilar yillar bo'yi o'zi ko'tarib yurgan kitobni o'qib bakmaganmi? Tavır ana shundaqlarmi o'xshash mazmunda bodaqchilik qilayotgani diqqatni qo'zg'aydi. Hatta shuni deyishim mumkin. Kitobni qo'yib turayli-da, aşı yillarda bizning O'rta Osiyoda qilayotgan haddi harakatlarimiz nima uchunki? Tağduralığı adamiyat deb qilgan ishlar. Teşlik namayişleri, qurultay, söhbet yig'ilishları uchun emasligini, dal aksicha ana shu qurolliq inqilob uchun ekanligini hammanglar qiyos qila olasizlar. Mana shunda turib, cham yuzlik bilan hech qizamasdan faili majhul bir shaxsni, bir dilli bir ideolog, ideolog degan idea yaratquchi, iddia o'tirib qo'yg'uchi degan ma'noda. Ideolog, fikr odami, bir inqilob nazariychisi sifatida bo'dab bazog'i selishning naqadar sharmanda nomussizlik ekanligini mo'lcharlash shunchalik tasmidi. Dal biz shu O'rta Osiyo davlatlarida qurolliq inqilobning yo'lini selib yurgan 97-2000 yillari orasida bu janob Bishkek'te hiç görünmegen edi. Yıllar ötkende, 10 yıllar belki, 10 yıllar ötkende ammavi matbuatlar hasiyetide bu kişinin ismiga gezgep kaldı. Petinmayrak sordum. Siz şu mu, emas mu? Dal şuki. Andan elxat arkalık yazışıp Messenger deganni bilmay tuqaralda va WhatsApp deydiganlarmi yo'q. Elxat orqali yozishib, hol ahvollashdik. Siz bu yillarda nelar dedingiz? degan savolimga intayin gumonliq bir javob oldim. Voy nada olay? Shu siz ko'rgan yillardan beri men mushu Bishkekdalar. Yani 1994 yıldan beri Bishkek'te. Mening bu javobdan haqiqatan hayron qolmay turmaydim. Chunki Bishkek O'rta Osiyodagi harakatlarning markazi edi. Va men bu yerda 97-yildan 99-yilgacha bor. Ama Azat Qasım deydigan bu zat bu şehirde yok. Toshkent, Olmutlarda texmi yo'q edi. Bu yolg'on javobga nima zaruriyat bor edi? Chunki bu kishidan
95-ci yılda bir qetim vatanga berip kelay demay yetiberdingizgo deb so'ragaydim. Chunki vaqti men berip keladigan vaqtlarim. Shu chaqda u ketenmaydiganligini, kessa Xitoylar tutqun qiladiganligini. Chunki o Turkiyadagi Hablikim Baqi, Almatadagi Yo'ldosh Azamatoplar bilan va boshqa inqilobiy kishilar bilan bodi keldi aloqalarda telefon yoki xatchak aloqalarda bo'lganligini. Ularning o'ziga maqola zakaz qilganligini buyurtganligini. Mana shu sababdan kessa chatoq chiqadiganligini degan edi. Şuna 97-yıldan 2000-yıllar aralıqda mening dal şu O'rta Osiyoda qanqib yurganligimdan xabari yo'q. O'zining izchil shu yerdan ayrilmay turayotganligidan lop etib sağan. Ammo men tenteglik bilan aslida biroz gap kisep qishim kerak ekan, buni aqlimga keltirmaylam. Men 97-yıldan 99-yılgacha O'rta Osiyoda 3 davlatda izchil turib inqilob qilganligimni, ammo uni hech uchratmaganligimni, bizning u chaqlardagi davrimizning cho'ngligidan aytganda, aslida biz uchratmagan taqdirdimi, uning cho'qim izlab kelmay qolmaydiganligidek real farazlarimni deb hisoblayman. Mana shu gap bilanlar yolg'onchiligi echilib qolgan bu zot men bilan aloqasini tamoman uzgan edi. Aslida u vatanga ketgan. Buningda shak yo'q. Aslida ketib keldim. Aşağı 2 yılda men vatandaydim, keyin tekrar chiqdim desimi hech qancha shak bo'lmaydi. Biroq heliq sharmanda yolg'on bu shakni yo'g'intib qo'ydi. Shuning bilan xuddi qattiq urushib qolgandekla aloqasini uzib yo'qoldi bu odam. O'rta Osiyo davlatlarida vatandoshlik olishning mumkin emasligini nazarda tutganda, mening bu mumkin emas deganim, men ikki odamni bilaman. O'rta Osiyo davlatlarida vatandoshlik olgan ikki odamni bilaman. Ve bu eliş jarayonining ne kadar murakkabligini, ta ki Etrettin tartib Tashqi ishlar ministrligigacha qadam-qadam xat elish kerakligini, shundaqla shu mamlakatda yerlashib kelishiga alohida sababi, ya'ni to'y qilgan yerliklar bilan degandek bir alohida sababi bo'lishi kerakligini bek yaxshi bilaman. Asasen mümkün emas vatandaşlık veriş. Mana şu mümkün emasligini nazarda tutganda, buncha uzun yil Qirg'izistonda qanday tura oladi? Uning yanchiqida zodi qanday pasportlar edi? Qanday yashadi? Jurnalistlik kasbi bilan yashayolmaydiganligini bilamiz. Azat Qosimni maaş berib ishlatgudek Uyg'urcha matbuotning yo'qligini bilamiz. Qirg'izcha yoki ruscha matbuot uchun yaramaydiganligini bilamiz. U holda bu jurnalist uchun bozorda tijorat qilishdan boshqa yo'l yo'q. Bozorda dukkan echayotganligini ko'rganlar bormi? Kanada fuqarosi Hüseyinjon Jalilni O'zbekistondan tutib ekitaligan Xitoylar shuncha yillar ichida Xitoy pasportlik jurnalistni ektanmaydi. Aksicha bu uzun yillar ichida pasportini en az 5 qatim almashtirib turdi. Almashtirib berganini ko'rdingmi deb so'raysizlar qachon? Kurash kerakmi shunimi? Cho'qimki pasport deganning vaqti cheklik bo'ladi. U to'shab ketadi u. To'shab ketgan bir pasportni olib borib ayada propiska deb qo'yilgan bir ish va over deyiladigan bir ishxonaga olib borib tamg'a bostiradigan.
to'shab ketgan pasportni vaga olib uni qilolmaysiz. Andaqekan bu pasport bu kadar uzun yılda çokum 5 qatim almashtiriladi qarindoshlar. Xitoy uni ketmagandan tashqari pasportini almashtirib bergan. Bu pakt talab qilmaydi bu. Buni ko'rishimiz kerak emas buni. Buni hamma bilan bilalaymiz qarindoshlar. Bilgidek bir ish bu. Xuddi tok ma'ning ishiltayotgan tok deydigan bir narsani ko'z tutbaq desangiz hech qaysimiz ko'zlanmaymiz yo, ammo mushu simning ichida tok deganning borligini bilamiz-ku. Shunga o'xshashlan bir ish bu. Paket ko'z tutishning hojati yo'qli bilgili bo'ldi. Bu almashtirish haqidagi faraz. Faraz olsunmi, mana shunda haqiqat bir faraz. Balkim Xitoylar undan qo'rqqandi. Qurolli inqilobning tashabbuschisi emasmi? Qurolidan qo'rqdimikin? Mana shunda bir sürü savollar sorilishi kerakkan yerda birdilla uni püdep yo'g'initib bir inqilobchiga aylantirishdan o'tib, hech kimning aqliga kelib bakmagan bir nazariyani o'tirib qo'ygandek, qurolli inqilobning tashabbuschisi edi deyishga boshlash naqadar dötlük, naqadar yuzsizlik, naqadar yarashmagan bo'doqchilik yoki ostida boshqa g'arazlar bormi? Men hatta onun Türkiye'de vatandik çığıdan tatip tanıydıgan tanışları yoki yakın yoruqları, dost birodarlari bo'lishig'imi ishonib ketmayman. Chunki Bishkek tilto'g'an bo'lsa, Turkiya uchun tamamen yapın. O halda Türkiye'de aldığı chiqqanlar, kutib olganlar, uzatganlar mana xuddi yuqorining buyrug'i bilan aldığı chiqqan bir rahbarlikning ostidagi odamlardekla tuyuldiganligini mı yo'sholmayman. Ha, yana shuni qistirib qo'yay. Bu zot mendan kitoblarimni yetishni so'radi. Ashayliq aloqa chaqlarimizda, e-mail yozib yurgan chaqlarimizda. Nayt tabii ki bunun için adres kerak. Ben adresini so'radim. Ama adres bermedi. Her qandaq Bishkekka mangan birisidan jurnalist Azat Qasım'ı berib qo'y deb bersamlam uningga tegarmish. Ya bu qanday gap bu? Bir o'qigan odamning gapimi bu? 1 milyon nüfusluk bir shaharga aşı şekilde bir narsa ivatilamda. Jurnalist Azat Qasım'ı tegidi. Bishkek shahridagi bütün Bishkek shahri tanımdı onu. Jurnalist Azat Qasım. O'ziga taqdim qilgan unvoni billa. Adres yo'q. Bu meni g'oyat hayron qoldirgan edi. Degili bo'lmaydigan qandaq yer turdiganda deb o'ylab qolgan edi. Bo'daqchilar yana uningga yozuvchi degan bir ataqni taqdim qilishibdi. O'tirda aqallisi bir parcha asar bo'lish kerak-ku. Ijodiy asar. Tarjima emas, terib döşülüp tahrirlangan emas, o'zi yozgan bir asar bo'lish kerak. Yozuvchi bo'lish. Texmi qiziqi, uning Hindistonga bir qancha qatim borganlik. Hindistonga borsa nima bo'pti? Hindistonga borgan odamning hammasi bosh ministr Modining sarayiga tushamdi. Puli olsa pulini xarjlab Taj Mahalni ziyorat qilib qaytadi. Puli az olsa eng arzon yotoqni izlab topib, ko'cha yemekliklarini elib yeb, yaqin atrofdagi bozorlarni cho'glab yiqib qaytadi. Ya bizni ozod qiladiganning engishtir shu yerdimi? G'arb davlatlarida yashayotganlar ta'til uchun har yerga borsizlar-ku. Turkiyaga borsizlar. Masalan, sizlarning Turkiyaga borganinglar inqilob hisob bo'lamdi, bo'lmamdi? Yoki
Hindistonga berishli inqilob qilgan hisobmi? Xuddi Mavzudong Jingangshanga chiqqandek, Atatürk Samsunga chiqqandek ishmikin bu? Aqlinglarni ishiltinglar qarindoshlar. Xalqaro munosabat prinsiplarini, davlatchilikni bir az bo'lsa idrok qiling. Anda şunu o'ylanglarki, agar bir davlat birisini davlat mehmoni sifatida taklif qilmaganli bo'lsa, unda kelib ketadiganlar bilan nima kari? Her davlatda sonsiz chet ellik sayohatchi her zaman bor, kelib ketib turadi. Ozod Qosimni o'zi qo'yib olgan jurnalist degan unvondan boshqa aqalli bir tashkilotning 5-digidekmi salohiyat bo'lmasa, uni Hindiston hukumati qabul qilamdi. Nima degan savodsizlik bu? Dehqonchi fikr qilish-ku bu. Yani şunun eminmenki Ozod Qosim Hindistonga hech dastiganmi yo'q. Bu faqat Uyg'urlarning bichara hamoqatligini bilib olg'achqa bu odam qo'ldirilib deb qo'yganligi. Chunki Ozod Qosim bir ziyoli ulash sifatida hech bo'lmaganda Hindistonga borsa, bekodim bozor cho'glab, issiqda o'tkis qurib, pulni buzib qaytib keldiganligini, u yerda qiyg'idek ishning yo'qligini bo'doqchilarga qaraganda obdan biladi. Bu qatim Turkiyada toplangan Uyg'ur bilarmanlari olimlarining majlisidami bu jurnalist aslab o'tilibdimish. Bu kadar bilarmanlar toplangan yerdimi birasining aqliga haliqidek savollar kelib bakmasdan bu zotning inqilobchiligi va bu inqilobchilik Hindistonga borganlik orqali muayyanlashtirildi-da Jingangshanga chiqqan. Qurolli inqilob nazariyasining fikr atisi ekanligi tilga ilinibdimish. Ne kadar aqlli odamlar yoki g'araz boshqamidi. Bu zotning qazosi tufaylidan yana bir ishmi diqqatimni tortdi. Umuman o'lgandan keyin rahmatli bo'lish. Onundan burunqiladimmi xohlagancha eski asoq bo'ladi. O'lgandan keyin yaxshi odam bo'lib ketish umumiy ahvol. Bunun bir tarafi xuddi Uyg'urlar bek kang usoq, fazilatli millat degan bahoga etbosimi, bir tarafı bekmisek, lavza, tutamsız, düşmanını tanımaydıgan derecede döt ekanligimizga dalil olaydı. Bir narsani eskartib qo'yay, so'zni burmalaydiganlardan ehtiyotan. Bu bo'doqchilikqa faqat misol sifatida bir odam va bu yaqinda bo'lganligi hamma odamning xotirasida bo'lganligi uchun misol qildim buni. Bu bütün bir suhbatimni uni qaralashga chiqarmadim. Bu bir misol. Amaliyotda bo'lsa bunda bo'doq bozoriga selinadigan ishlar xeyli kamri. Üzüdü yo'q sifatlar bilan bek cho'nkib so'rilib qolgandek to'llar bilan. O kadar ton, o kadar qalpaqlarni kiydirimizki, shunda hali mashayib chiqib qoladi, yuzini ko'rgan olmaqdek qalpaqlar. Cho'nliqidan. Zadili tutmaydigan nomlar bilan bo'doqlar bekmi tansiq emas bizning diaspora jamiyatimizda. Şuna bunu bir umumiy ishga keltirilgan misol deb bilgaysizlar azizlar. Esimizde bo'lsa kerak 2018'lerde o deyman. Türkiye'deki bir zat Sharq Turkiston mustaqillik davosining ideologiyasini o'tirib qo'yg'ich qilib püdeldi. Bo'doqchilik rasa avjiga chiqdi. Aslida bu o'qimagan qarqusaq bir zat bo'lib, faqatla nadan bir millatning ko'zida inqilobchi ko'rinib kelayotganligi taleyliklik sebebidan. Mushu inqilobchilik salohiyatiga tayinib yashab kelayotgan. Yani nadan xalq tarafidan yarim asrdan beri beqilib kelayotgan bir parazit edi. Üzünü beqib bakmagan yani.
Parazit deganini bilasizlar-ku, boshqasiga tayanib yashaydigan. Buningdimi uni püydep ishirishdan burun so'raladigan savollar bor edi. Oldi bilan bu kishi ideologiya deganning nimaligini bilamdi. Nima o'qigan, nima ish qilib baqqan, qo'lidan keladigan biror ish bo'lsa, agar nima ish qila oladi. Lekin xalq ziyoda nadan. Amal yo'q. Bu ideologga madiyalar qaynatib ketgan. Nurg'un kishilar bu deyilayotganlarga ishonishgan. Bu g'ulg'ula, bu bodaqchilik, tasqabtimi bodaqchilik deyotgan. Rasa jush urib rivojlanayotgan bir paytda men 2008-yili nashrdan chiqqan, ammo uningdan xeyli yillar burun yozilgan bir maqoladaki millatim Uyg'ur, dinim islom, vatanim Sharq Turkiston, dushmanim Xitoy degan shiorlar bo'lgan betni kitobdagi shu betni surat shaklida to'g'ri yo'llashim bilanla rasa qaynayotgan qozonga sovuq suv quyilgan hammonni shippi jimib tashlab ketgandek bu bodaqchilikning quyrug'ini qum bosgan edi. Buni xotirlayalaysizlar menimcha. Ya'ni bu ma'lum bir zot tarafidan o'tirib qo'yilgan bo'lsa, shunchalik dabdabali, shunchalik zo'r ish bo'ladi. Shunchalik katta va shunchalik ma'nodor, tantanaga loyiq, madihaga loyiq ish bo'ladi-da, ammo men talaysiz o'tirib qo'ygan bo'lsam, e'tiborsiz, odatdagi ish bo'ladi. Bularga hayron qolibmi? Tegi-tekdi haqida o'ylanganlikmi? Yana buningdimi kitob ko'tarib yurgan eshaklardagi yuzsizlikni alayda esgelish lozim. Chunki ular o'zi ko'tarib yurayotgan bo'lishib qaramay o'qib boqmagan. Yoki o'qigan, ahvolni biladigan turib qasdan unisini ko'maslik selib, bunisini püydayotgan ajoyib ahvol. Men buningdan burungi videolarda sizlarga istixborotdagi e'tibor balı usuli haqida so'zlagan edim. Yana istixborotda eng ko'p qo'llanilgan mashhur yaratish usuli haqida so'zlagan. Şu anda chet ellardagi diaspora jamiyatimizda Xitoylarning mashhur yaratish urinishi rosa jiddiy qurilish qilyapti. Yaqin kelgusida bizga hayvatli bir munora yoki gumbazning yupqini ochib huzurimizga sunishi muhaqqaq. Chunki biz shu darajada shakllantirdikki, Xitoy tasdiqlamaganlik qahramonni tonimaymiz. Xitoy tasdiqlamagan dahini tonimaymiz. Hatta chet ellarda atalmış erkin dünyada bo'lsaqmi, ruhimiz texicha asorat ichida bo'lg'achqa, yanılı shu qilib ketyapmiz. Qahramonlarimiz Xitoylar tarafidan tasdiqlanganlar, mashhurlarimizmi Xitoyning tasdiqidan o'tganlar. Hatta to'rlarga tashlangan shuncha dalillarga pisand qilmasdan Xitoyning ajrini yerda qo'ymaslik tutumida bo'layotganimiz yurakni yara qiladi. Bu gaplarimga cho'qim qarshi chiqadiganlar chiqadi. Xitoylar yomon ko'radiganlarni qahramon da'vatimizga amin bir munchisini deb dalil qilishimi mumkin. To'g'ri. Buni inkor qilmayman. Faqat shuni qo'shimcha qilaman. Biz erkin dunyoda ong bilan ongsizligimiz orasida qisilib qolgan vaziyatdamiz. Ongsizligimizni sindirib etilganlar ve emimiz tarafidan sunulayotganlar. İkisining arasida qisilib qoldi. Yani bu emimiz tarafidan sunulayotganlar keyinchi bo'lgan ish. Emimizning uyg'onishi, ruhimizning Xitoy asaratidan qutulishga boshlashi bilan boshlangan ahvol bo'lg'achqa. Zaman tikish to'xtamaymi qoladi. Yani bu asli qahramonimizni, mashhurlarimizni elimizning funksiyasi kuchayganda esimizga elib bir tilga olsaqmi, tezli unutib qolamiz. Ama Xitoy tasdiqlaganlarning jiltisi cho'nqir bo'lg'achqa, ularni zodi esimizdan chiqara olmaymiz. Bundaq bu
nima dey? Bodaqçılık deyim, podaqçılık mı deyim? Bodaqçılıkta elbette bazarını aldaş. Burun asan bolgan bilen, hazır onça asan bolmay kaldı. Şuna köp bedeni yegizip aqıdan rasa suyunu içirip lokusunu gümbezde çıkargan koyunu bodaq koy dep bazaq ekkirse koy bilmeydigan mana oxşaşlar, şehirlikler o rasasıyımızken dep aldınıp kala. Ama koy biladigan dehqon dümbüsün tutib beqipla, qo'shqo'dan baqbekchan qilib turgan bilan qo'g'ug'isi daqshin ekanda bilib oladi ne? Şuna köz bu yaş türüde rastıllı bir az. Yem bir boğdaşka mecbur halette. Kök bidiviler soğuk sunulan emez. Hakikaten de mi az tula yem birip boğdaşka mecbur halet geldi. Xitayla. Ama bizning xalqimiz xili o'ygan desekmi, yanılı aldaşqa her qanday millatdan asarroq. İstihbarat haqidagi videolarimda va maqolalarimda bek ko'p takrorladim. İstihbaratda xuddi tijoratga desmiy solgandek ma'lum desmay soladigan ish bor. Hatto qo'ymichilikka desmiy soladiganligini unutganmayli qarindoshlar. Qo'ymichilikda bakadim berib qo'yib olmaydi. O üzünün koymaydigan yeterlik pulu var. Cemiyeti yeterlik yüzü var. Adam ikelligiga obyektni işendirish uchun desmiy soladimmi? Bununla kishilarni ishondirish kerak. İşenç qozonmay turib maqsadga yetkila olmaydi. Shuning uchun, ya'ni ishonch qozonish uchun nimalarni qilish kerak? Nimalarni qilish kerak bo'lsa, shularni qilishga to'g'ri keladi. Burun deb o'tganimdek, hatto haqiqiy uchurlarni dushmanga berishgacha berib yetgan bir qurbonlik jarayoni mavjud. Düşmanning ko'rib turadigan doirasi ichida o'z odamlaringizdan bir qanchani o'ltirishgacha berib yetgan bir ishonch qozonishning dasmoyisi kerak bo'ladi. Lekin istihbarat eni bo'lmagan bichora xalqim, ko'zi kichik, hech nima ko'rmagan xalqim ancha ishlardan ko'zi to'lishib, o diken bunda işlerini kılavatkan olsa dep çapay yapışkı başlaydı. Aşı işlerinin işenç kazanış desmayisi şikerliğini aklığı keltireleydiğallar naiti az yakı yok. Bu büyük işlerini yeri bitip bağın zatının ötmüşünü bilemsiz. Kim boğan ötmüşte? Nimelerini kıygan? Kandak musafirlerini besip bugünkü geldi. Bular haqida so'roqlash metodi bilan bir tekshirish elib boray demaylar, basmoqqa chiqqan bir necha tal dong'i gol bo'lib, dal dushmanning kutgandekla kommida besilgan o'xshash tushimiz. Yana bir takrorlab qo'yay. 2017-yili vatandan chiqib kelganlarning haddi harakatlariga alayda diqqat qilinglar. Bulup bulardan türmede yatkan, siyasi sebepten türmede yatkan. Türmeden çıkıp chet elga chiqalig'anlar haqida salmoqroq o'ylashga to'g'ri keladi. Dushman chet ellardagi Uyg'ur jamoati ichida fikr kontrolligini qo'lga olish, manipulyatsiya qilish uchun, Uyg'urlar uchun harakat ideologiyasi yaratib berish uchun 2015'ten başlap bir türküm ziyali münafıklarını chet elga chiqardi. Bular o'zining donaligi bilan Xitoyning har xil yo'llar bilan qo'llashi yordami bilan aramizda mashhur bo'ldi. Ko'rib turibsizlar. Fikrlari bozorni egallaydi. Bara-bara ularning
sizip bergen yoluga kirip qalganlygymyzni sezenmeýli qalymyz. Netijede chet elde bolsakmy Xitay kontrollygyna düşürüz. Xitay istihbaraty mana şu plan üstüde ciddi işlemekde, kuruluş kılmakta. Biz bu kuruluşlarning yupqi echilmasdan turib, ularning ette beşirisini açıqlaydigan siyasi uşarlıqda boluşqa mecburmiz. Bolmasa işlerimiz Allah'a emanet. Bugün torlarda görülevatkan bodakçılıkның podakçılıkka qaraganda aq görünüşü murakkabroq ekanligini bayqaysiz. Bodalayotganlar kim? Bodalayotganlar kim? Bununga diqqat qiling va as tuting. Keyin yana shuningga o'xshash ish yuz berganda selishtirib baqing. Ba'zi dasturxondarchilikdagi ko'rinishlar, xosiyatlik uchrashishlar, tırnak ichida bir qistirma qilib qo'yay. Bu uchrashishlarni nimaga o'xshasa muvofiqroqdi deb o'ylab turardim. Sho'riqdagi vaqtimda yezi hayotidagi bir kuzatishim yodimga yetdi. Eshaklar qarama-qarshi ikki tarafdan kelib bir-biriga uchrashganda qanşarını bir-biriga yiqishib turib, og'zini birdan machildi tutishadi. Ko'rganmatanglar, esingizga oldinglar deyman. Agar kelishalab qolsa, o'zaro bir-birining so'ngichini g'ajab qashlashib ketadi. Kelishamasa, shu alli pushqurib, beshini osmonga silkib, o'z yo'liga ketib ketishadi. Mana shu kelishib qoladigan eshaklarning o'zaro so'ngich qashlashganiga bek o'xshaydiganligini bayqadim. Bu o'xshatishim uchun kechirim so'rayman. Ba'zilaringizga yoqmay qolsa. Mana shunday qilib bu uchrashishlar, xosiyatli uchrashishlar, dasturxonlar, bir yerga kelib qilishlar, qatorliqlarning xotir rasmlari bilan birlashtirib tushunishga tirishing. Mana shu chaqda ma'lum bir yiltizi bir tutashliqni bayqaysiz. Shundaqla bularning yaqin o'tmishda mustaqillik shuvariga qarshi chiqqanlar ekanligini, irqiy qirg'inchilikni madaniyat qirg'inchiligi deb tirajiganlar ekanligini bayqaysiz. Mana shundaq bir yurish bayqashlardan keyin andin ko'zingizning oldidagi tumanliq manzara suziladi, hamma narsa ayon bo'ladi. Chunki hozir mush ayılda acayip tuman yayılıp gitti cemiyetimizge. Uygur cemiyetiga acayip tuman yayıldı. Aslında bu sepler ayrılıp kimnin kim ekanligi aniqlashayotgan bir paytda tuyuqsizli bir tutun chiqaradigan bomba atdi ba'zilar. Shuning bilan hamma tutak bo'lib ilg'i qiyg'in olmaydigan bir vaziyat shakllandi. Diqqat qildingizmi? Taqtiniga mustaqillik demayli. Voy, hech bo'lmasa ozodlik deyni ya uni. Shu gapni bir og'zimizga olmay turini deb mush yig'lig'idek ulab qaqshab ketganlar bugun mustaqilchi bo'ldi qarindoshlar. Shuna bu ish yana tumanlashib ketdi. Buni og'rig'in olmaydigan vaziyat shakllandi hozir. Qarasanglar, Turkiyada bu gapni tilg'ag'in olmaydigan bir gap normalda. Mustaqillik degan viviskini ko'tarib chiqsa, namoyishdan uni sen kaynatdi ko'rinmi deb xafa bo'lgan bir yer o Turkiya. Qarindoshlar, endi bir jumlaqla hammasi mustaqilchi bo'ldi. Bu nima? Turkiyada buning ruxsat qildigan bo'lib qolganligidan emas. Uyg'urlarning vaziyatidagi bu uyg'unish tufaylidir. Avvalini bu da'voning asos qo'shuvini qilib ko'rsatkili bo'lmay qoladi. Xalqning nafrati kuchaygildi. Uning uchun ularni suyimlik ko'rsatish, pardozlab ko'rsatish,
Boğdap semiz göz üçün kılınıvatkan urunuşlar. Şuna hazırki bu tumallık vaziyetni ılgı kıyğın olmaydıgan bu havani kanda kıyğa vaqtida üstüden galip gelip ak karnı paketimiz desiniz ana şunda. Siz burun boğan bir işni, keyin boğan okşaş bir işni, andan helikidek uçuruşlarni, helikidek daskançılıklarni, helikidek hasiyetlik resimlarni. İsiniz tutun hemen bir yerge kelin. Man şu çağda görürsüzki acayip bir tamaşa bu. Ya yüzünü okudup gösterken adamlar bu çıkıdı o. Yani. Bu nime desiniz? Allah va'da kıldı mı? Ularning dillarida yoshurgan munofiqlikni Allah oshkorlab etdi. Ular aslida yoshuribda yodida yo'q ashunday bir rasmlarga chiqib qolish bilan kimligi oshkorlanib ketib qoladi. Aylab bekada yeb yotgan mekiyan bir tuxum tug'ib qo'ygan hamon tom ustiga chiqib olib qiqiqlab olamni ma'lum qilib o'tgandek bu ko'rinishlar hergizmi ishchi yaxshi bo'lganligidan bu ishchi yaxshi ishchi yomon deganga qarshi normal muayyanlashtirish uchun bo'layotgan ishlar emas qarindoshlar. Kelgusidagi yo'lboshchilarga diqqat tortish, qalblarga obraz yerlashtirishning dastlabki qadamlaridir. Onun uchun bu bo'doqchilarga, bo'dilayotganlarga her zaman dikkat qilish kerak. Hammalarning vaqtini oldim. Haqqinglarni halol qilinglar. Hammalarni yana Allohning salomlari bilan salomlayman ve Allah'dan ishonlarga muvaffaqiyat tilayman. Yana bir qitim ko'rishguncha xayr xo'sh.